hammaga salom do'stlar sizlar bilan private money kanali bugungi videoyimizda biza sizlar bilan internetda avtomatik pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz demak videoni boshlashdan oldin youtube kanalimizdagi mana shu videomizda aytib o'tgan ikki yuz rubllik konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz buning uchun videomiz silkasini kopirovat qilib bizlar randomniy programmamizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videoimiz ssilkasini joylaymiz va fetsh tugmasini bosamiz endi bu yoqdan konting tugmasini bossak bizaga kommentariyalarimizni загрузка qilib chiqarib beradi va hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizadan ikki yuz rubl yutib oladilar buning uchun pika viner tugmasini ustga marta bosamiz va ko'rib turganinglardek bizani bugungi konkursimiz g'olibi qayirbek degan obunachimiz bo'ldilar omad deb yozgan ekanlar rahmat sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizlaga telegram orqali aloqaga chiqsangiz biza sizga yutuqni tashab beramiz demak ko'rib turganinglardek youtubeda xuddi shunaqa mana videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlar ham pul yutug'larni yutmoqchi bo'lsanglar xuddi shu ko'rib turgan videoinglarda ham ikki yuz rubllik konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani youtube va telegram kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad biz videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar biz videoni boshlaymiz mana ko'rib turganinglardek bizlani bugungi video obzorimizda yana Arbi coin sayti bu sayt orqali biz sarmoya kiritib sarmoyamizni 333% gacha oshirib olishimiz mumkin va bu sayt bizlarga har 7 daqiqada начисление berib boradi bu sayt haqida уже ko'p video obzorlar chiqardim уже hamma biladi bu saytda qanaqa qilib pul ishlash kerakligini hozir sizlarga sayt haqida tez tez tushuntirib beraman tepadagi bo'limlari orqali sizlar yana sayt haqida kengroq ma'lumot olishingiz mumkin Pastroq tusib saytni kalkulyatori bilan tanishishingiz mumkin uni pastda hamkorlik dasturi haqida ma'lumot berib qo'ygan to'rt urvilli hamkorlik dasturi bor va eng pastda sizlar statistikasini ko'rib borishinglar mumkin ko'rib turganinglardek bir yuz yigirma to'rt milliondan oshiq у bu sayt sarmoya yiqqan ya'ni rezerv yig'qan ko'rib turganinglardek qirq bir million rubldan oshiq bu saytdan pul chiqarib olingan bu byoda oxirgi sarmoya kiritayotgan va bu buyoqdan oxirgi pul chiqarayotganlarni ko'rib bo'ladi saytdan pul ishlash uchun birinchi bo'lib registratsiyadan o'tishimiz kerak unin uchun mana tepada registratsiya tugmasi turibdi shuni ustiga bir marta bossak bizarga registratsiya oynasi ochiladi registratsiyadan o'tish uchun birinchi qatorga login ikkinchi qatorga email uch va to'rtinchi qatorga paroln yozib zaregistratsiya tugmasini bossak bo'ldi biza saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz man hozir o'zim profilimga kirib sayt haqida kengroq tushuncha beraman mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi tepada saytda bo'limlarni ko'rsatib qo'ygan O'sha hamma bo'limini men sizlarga tushuntirib o'tganman polni. hozir bizga bu saytdan pul ishlashimiz uchun kerak bo'ladigan bo'limlarni tushuntirib beraman ya'ni popolnik bo'limi orqali biz bu saytga sarmoya kiritsak bo'ladi pastda mana istoriyalarni qoldirib qo'ygan вывод bo'limi orqali biz bu saytdan pullarni yetsak bo'ladi pul echisdan oldin birinhi bo'lib nastroyka bo'limiga o'tib qaysi hamyonga pul yechmoqchi bo'lsak o'sha hamyonni buyoqqa yozib соxraniть qo'yishimiz kerak Keyin bemalol вывод bo'limidan biz pullarni yetsak bo'ladi mana mana pul ychgan историяarimiz statusi hammasi успешный holatida yuz foiz sayt pullarni to'lab bergan bugungi videoda ham sizlarga saytdan pul yechib va sarmoya kiritib ko'rsatib beraman depozit bo'limi orqali biza saytdagi depozitimizni ko'rib borishimiz mumkin qachon kiritganmiz qachon o'chadi statusi aktiv zakrit hamma ma'lumotlarni shu depozit bo'limidan olsak bo'ladi bizlarga основной kerak bo'ladigan bo'lim shu uchta пополнить вывод depozit bo'limlari bo'ladi qolgan bo'limlarni qisqacha tushuntirib o'taman istoriya bo'limi orqali istoriyalarni ko'rib borasizlar maи партнеры bo'limi orqali saytga do'stinglarni chaqirib yana plyus daromad olishinglar mumkin nastroyka bo'limini ko'rsatib o'tdim bu bo'limi orqali bu saytdan bonus olsanglar bo'ladi profil bo'limi orqali o'zinglarni profilinglar haqida kengroq ma'lumot olasizlar endi biza videoni cho'zib o'tirmasdan srazi pul yechib o'tamiz buning uchun вывод bo'limiga o'tib birinchi qatordan oxrnitь qilgan кошелегgimizni tanlab o'tishimiz kerak va ikkinchi qatordan bizla summani yozamiz balansimizda nechi pul borligini profilimiz ustiga bir marta bosib ko'rishimiz mumkin o'n ming uch yuz qirq sakkiz rubl bizani balansimizda bor ekan bizlar hammasini yechib o'tamiz summani yozganimizdan keyin далее tugmasini ustiga bir marta bossak bizaga галочка chiqib keladi ikki safardan beri adashmasam bu sayt bizlarga momeнтaлni emas bizarga besh yani o'n daqiqalarni -e ichida pullarni to'lab beryapti ya'ni ожидания o'tib ko'rib turganinglardek выплата успено заказанадат обработка админист degan yozuv chiqardi bizlar yechgan pullar обработка ketdi uzog'i besh o'n daqiqalari ichida bizlarni balansimizga kelib tushadi ungacha yana biz saytga sarmoya kiritib o'tamiz buning uchun pополнить bo'limiga o'tamiz выберите plan bo'limidan o'zinglarga ma'qul kelgan planni tanlab olsanglar bo'ladi ikkinchi qatordan sistemani tanlab uchinchi qatordan summani yozib o'tishimiz kerak demak ko'rib turganinglardek har yetti daqiqada bizlaga o'n to'qqiz rubl yigirma besh kopeykadan berib boradi va общий -şey sarmoyamiz biz mana sakkiz ming ikki yuz ellik rubl bo'lib keladi endi bu yoqdan daлi tugmasini ustiga bir marta bossak bizarga per hamyon chiqarib beradi mana shu per hamyonni kopirovat qilib olib biza per hamyonimizni пeревести bo'limiga o'tamiz mana peer hamyonni perevestи bo'limiga o'tib oldik bu yoqqa hozir kopirovat qilgan per hamyonimizni yozib pastdan summani yozib o'tishimiz kerak undan keyin перевести tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ko'rib deb bizga xuddi bizlaga xuddishunaqaon ochiladi biz bu yerdan mana shu id tranzaksiya kodini kopirovat qilib olisimiz kerak agar sizlarga bu yerdan bermasa bemalol istorya bo'limiga otib mana bu yerdan ham id tranzaksiya kodinglarni kopirovat qili lsanglar bo'ladi demak ko'rib deb bizga yechgan pullar balansimizga kelib tushdi 10348 rubl hech qanaqa komissiyasiz sayt bizga 100% pullarni to'lab berdi oradan adashmasam 5-10 daqiqa o'tdi mana ko'rib turganinglardek sayt hali ham to'lov jarayonida endi biz yana saytga qaytib o'tamiz mana saytga qaytib o'tdik endi bu yoqqa hozir kopirat qilgan ID kodimizni yozib пополнить tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizga платеж успешно принять degan yozuv chiqaradi va bizga kiritgan sarmoya uje saytga kelib tushdi bu yerda statusini ko'rishingiz mumkin успешно holatida turibdi depozit bo'limiga o'tib ham ko'rsak bo'ladi ikkita sarmoyam mani statusi aktiv holatda bittasi bugun bittasi 9 sana kuni o'chadi demak ko'rib turganingizdek, sayt hali ham ishlayapti hali ham 100% to'lov jarayonida lekin katta summa kiritmoqchi bo'lsangiz, birinchi bo'lib saytga kirib sayt haqida to'liq tanishib chiqib keyin sarmoya kiritishinglarni tavsiy aygan bo'lardim xohlasanglar sizlar ham kirib pul ishlashinglar mumkin xohlamasanglar yo'q buni hammasi o'zinglarga bog'liq lekin risk bor shuni ham unutmanglar mana ko'rib turganinglardek bizlarni bugungi videyimiz shulardan iborat edi agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa sayt сылкаsi opisaniaa va kommentariyada bo'ladi o'tib sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin demak videoni boshda aytib o'tganimdek bu videoda ham 200 yuz rubllik konkurs bor konkursda qatnashish sizlar mni YouTube va telegram kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishingiz kerak va komentariya yozishingiz kerak demak hammaga omad keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar